Kanallar barchalarga salom bo'lar. Sizlar bilan men har doimgidek shu Zo'rvik va bugungi videomizda shu roliklarda uchib brizontlarni, mana roliklarda shunaqa uchib brizontlarni yig'amiz. Va mana men уже ikkitasi yig'ib qo'yganman, chunki bu ikkinchi qismi. Mana bu yerdagi qani desanglar, uni bittasiga berverdim, so'rovni berverdim. Ey, мусорni berdim-da. Ezuramiz. Ana. Bizda mana 752 sekundiga 752 kimdirga beraveramiz. Mana buni kimga? Yo'q, bu gap kerak emas. Mana shuni beraverdim shunga. So'radi kelib. Qalaysan, senga kerakmi? Mana bitta narsa. Yo'q, bunda 5 million bor ekan. Mana cho'chqa kerakmi senga? Cho'chqacha. Qani u? Kimdirga berish kerak. Yo'q, bo'ldi, sotib yuboramiz bolalar. Sotib yuboramiz. Hoziroq kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar, chunki biz tezroq 100 ta obunachiga erishishimiz kerak. Men yaxshigina kuchaytirib qo'ydim, qaranglar. Ko'rdinglar, tez yurishdi. Sakraganda ko'ryapsizlarmi? Hali endi ikkinchi zonaga chiqib borayotdi u, endi uchinchi zonagacha borib. Uchta zonani kezib o'taveraman. Tushib ketma. Yaxshi. Uy! Sizlar ham albatta qo'shilib o'ynanglar, kiringlar tezroq sizlar. Qachon kirasizlar? Kirishinglar uchun menga дружба tashlanglar, men qabul qilaman. Любой odamniki qabul qilaveraman. Obuna bo'lmasa ham. Ye, tushib ketyapmiz. To'xta, bu nechasi? 200, 200. Biz nega chiqolmaymiz ekan? Birinchi qismida ham 200 ga chiqqanimiz xolos. 4 million beradi. 6-7, mana 6-7. Hammasi musurligida yotibdi. Ye, ana. Urib tushirardi bizni. Ana chiqamiz. Qaranglar. Buni olamiz. Buni olamiz. Endi yuguramiz. Yugur, chop. Yugur. Ustidan sakrab ketdik. Kim ko'rdi? Videoni orqaga hozir qaytaraman. Va o'zinglar qaytarasizlar. Ana keldik. Qani edik? Xo'd aka. Ye, nima bu yoqqa so'rilib qoldi? Yoki shu yerdamidi? 5 million beradi bu. Ham yaxshi. 11 million. Yaxshi. Endi biz trillion qilishimiz kerak edi. Sekundiga o'zi hammasi bo'lib necha pul topayapti? 231 millionga qo'shsa 119 million. Men mana bu yerda bitta narsa topib oldim. Bunda bor. Va bu bilan bunda yo'q. Shunisi qiziq menga. Endi qaranglar, bizda boshi ko'payib ketdi. Endi buni kuchaytiramiz. Pul ko'p bizda. Pul ko'p, kuchaytiraveramiz. Yetmay qoldi. Bunga yetmas ekan. Shunga yetadi kuchimiz. Unga yetmadi. Endi yetmadi. Endi bularni olamizda video o'chiramiz. Mana biz yana ana shu 200 kadralikdamiz. Bundoqqa chiqib turamiz. Yetmadik. Har doim yetmaymiz, yetmaymiz. Necha vaqt? Shuni olamizda. Yuguramiz. Come here! I'm here. Come here! O'tdik. Ozgina vaqt ichida o'tdik. Endi bu yerga qo'yamiz. Buddada pul kelib turadi. Juda kuchaytirsak zo'r bo'ladi. Ko'rdinglar, bu birpasda bu ancha pul beradi. Menga kerak emas buning. 97 ming berar ekan. Qanaqasi bo'ldi endi bu? Menga kerak emas bu dey. Faqat bu deydi. Bo'ldi, berib qo'ydim. Kerak emas, yo'q, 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 yo'q. Yo'q, kerak emas, kerak emas, kerak emas. Inglizcha bu. Bir narsa bo'lsa bo'ladi. Endi men uni bunga berish kerak. Mayli, sotib. Kerak, rostdan sotib kerak. Endi buni sotamiz. Sotamiz. Bo'ldi. 62 mingga sotib. 92 ming pul ishlasa bo'ladigan ekan, lekin bularni robotchani qilyapmiz. O'tgan qismda men reburs qilmayman degandim, lekin qilyapman. O'rganib nima deysizlar? Voy, hammasini ochaveramizmi? Hammasidan baland qilamiz binoni. Yo'q, yo'q. Shunda ham maksimum emas. Yo'q. Shunda ham maksimal emas bo'lsa, ne bilmadim. Ezilishchi. O'zi qancha bo'ldi maksimali shu ekan. Yo'q, bolalar qaranglar. Kichkina. Endi sakrashga tushamiz. Lekin biz boshqa boshqa narsalar va pastda bular bilan osongina kuchayib ketaveramiz. Nima bu? Yana bitta skin berdi. Endi lekin hali ham birinchi qism yuklanmadi YouTube'ga. Birinchi qism hali yuklanmadi. Yo'q, yo baland qilib tashlabdi. Neyse, saqlayishda binoimizni ustida ko'ra olamiz endi biz. Ana, ko'rdik. Yo'q, sakraymiz yana. Ya sakrash imkoniyati yo'qmi? Mayli, bunikidan sekingina chiqib ketamiz. Bidik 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 bidik, hammasida bor. Ya tomiga chiqa olaman. Yo'q, chiqolmas ekanman. Chiqolganimda tomiga chiqib o'ynab yurardik parkur qilib. U ham yetkazolyapti endi. Endi bularni olamiz. Xullas, ikkinchi qismimiz ham shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Uchinchi qismni chiqishni xohlasanglar, layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. 10 ta layk, 5 ta obunachidan keyin uchinchi qism.